alaykum aziz opa singillar, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun shtapl matosidan mana shunday fasondagi 48-50 razmerdagi ayollarimiz uchun ko'ylakni tikamiz. Materialimiz 2x10 cm. Mana chiziqqa to'g'rilab oldik. Bo'ynining orasini ochiqligi 8,5 cm, 2 cm tugma qadalganda bir-biriga o'tadi. Uzunligi 40 cm.
Tashkamiz ham chekalarini overlock qilib tayyor qilib oldik. Endi kaketkan ustiga qo'yib tikib olamiz. Orqa kaketkani ham tikib, overlock qilib tayyor qilib oldik. Endi bunga aptechka olish uchun mana shu tikilgan joydan boshlab 1 cm qoldirib, flizering qilib oldim. Buni ham flizeringni materialga yopishtirib olamiz. Endi tortishib qolmaslik uchun chekkaga yetkizmasdan ozgina-ozgina qilib qiyib chiqamiz. Optochkamizni o'ntaramiz. Endi etaklarimizni tayyorlab olamiz. Shu kengroq tarafi oldi bo'ladi. Mana o'rtasidan qirqamiz. Nash qirqigan yerimizga materialni o'z holiga qo'yib, flizering yopishtirib olamiz. Flizeringni eni 5 cm. Flizering yopishtirib, overlock qilib tayyor qilib oldik. Endi necha cm tushganini ko'rsataman. Еш сантиметр. Кокеткамыз билан этегимизни улаб оламиз. Этегни олди тарафидан 3 сантиметр ошиб қолди. Уни бухланади бу ер. Endi orqa kaketka bilan etakni ulaymiz. Bu yerda 3,5 cm tushirilgan. Yana old tarafini bir-biriga teng qilib taylab oldik. Endi cho'ntakda o'rnini belgilaymiz.
yelkadan boshlab o'lchaymiz. Yelkan chekkasidan 24 cm tushdi. Bo'yinovcha qizlar uchun pastroqdan bo'lishi ham mumkin cho'ntagimiz. Bo'yimizni qarab o'lchaymiz. Mana shu chakdan boshlab tushganda 11 cm bo'ldi. Cho'ntagimiz uchun olib tashlay qilamiz. Mana flizerni qo'yib, o'lchab chizib olib, uni materialga qo'yib yopishtiramiz dazmol bilan. Mana ikkala tomonga flizerin qo'yib yopishtirib olamiz. Tashkil tayyorlab, uni ustiga qo'yib tikamiz.